Hurmatli obunachilar, Shor oshqozlari, mana bunday yosh, sifatli, asosiysi Qirg'iziston paroda buqachilarda narx-navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz aka. Diqqat bilan kuzatasiz. Siz izlagan ana Qirg'iziston parodani boqib, xudo xolasa yaxshi baraka topgan ankukalar bo'lsa, mana ulgurib qoling. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'onsaro qishlog'i Abdug'oppar akamizning xonadonlariga yetganmiz akalar. Bu yer sotiladigan buqalar narx-navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz. Asosiysi chiroyli qilib joylashib boring. Narxiga keladigan bo'lsak, narxlari ham o'ta arzon bo'ladi. Xo'p. Hafta kuniga xudo xolasa seshanba 2026-yil 20-yanvar akamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormisiz? Tanigan bilganlar. Sog'lik yaxshimi? Xudo xolasa. Obunachilar charchama aka. Bormisiz? Yashang. Nima gaplar? Xudoga shukr. Bir sizni ham bir alik qilaylikchi, sizni ham bir chiqaylikchi, to'g'rimi? Yashang. Bizga ham yarashaverammikin. Yarashadi aka. Qo'linja mana Bugungi yangiliklar nima bo'ldi aka? Yangiliklardan 10 bosh qirg'iz buqamiz bor aka. 9 bosh mislisi bor. Mislisi 9 bosh. 9 bosh. Xudo xolasa laykni bosib chirtir sigizib turganga xudo xolasa mol 4 kilolarni olib kelib beraman xudo xolasa. Akamizni tanigan bilganlarga vaqt soati kelganda Qirg'iziston paroda buqalarni cho'yini ichirib o'rganlar ekan. Shunaqa, endi hozir boriga chopayapmiz. Boriga yarasha. Boriga uryapmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Kichkinasidan boshlaymiz. Bu tomondan ketdik. Bitta kichkinasi bor mana. Mening pulim ozroq deb sandalga oyoq tiqib diqqat o'tirganlarga mana xudo xolasa 90 dan bo'yi. 90 dan. Jupa, ha? Yo'shoylik qanaqa ekan sizlar? Yo'shoylarga bo'lsa, monosi aman sal shoxliroq. Monosi o'njon. Monosi sal shoxliroq, muzi borroq. Monosi lekin yosh, monosi to'roy, cho'y mana. Cho'ydi. Monosi sal yosh 5 bir farqi bo'lsa kerak. Bizga asosiysi orqasi buguz bo'lmasa bu. Bizda buguz narsa bo'lmaydi. Buguz narsa bo'lmaydi. Aytadi-yu. O'zingizdan qo'llar gaping. Sifat hamisha xudo xolasa. Hamisha pul. Ha, pul. Ikkovi va 12 million 500 mingdanga sunnatiga o'tib beraman obunachilaringiz. 25. 25 million so'm o'tib beraman. Savdosi bor. Dastlabki eslatib ketamiz. Dastlabkasi vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Endi 10 ta, 8 ta olaman desa Samarqandgacha olib berilaveradi. Samarqandgacha ket. Ketaveraman, muammosi yo'q. Xudo xolasa. Bular bor. 25 million so'm jupaga. Sunnati bor bular. Mana endi uchta qulog'im bor mana. Aha. Bu yoq. Uchta o'rta mana. Aha. O'rtasida. 3 ta. 3 dona mana. Bo'ylari 1 metr. 1 metr, ha? 1 metr. Sredni 1 metr. 1 metr mana. Xudo xolasa. Ko'rishingiz oyoq qo'llari istagan tuyoqli zo'r. Bular akalar eslab ketamiz. Misli paroda u tomondan 10 tasini addini ko'rsatamiz, ha? Ha. Bular misli paroda. Bular 14 million so'mdan sunnatiga o'tib beraman. 14 dan. Ha, 14 milliondan. 14 yarim 15 u yo'qgan. 14 milliondan sunnatiga o'tib beraman. Xudo xolasa Oxunjonimizdan telefon qilyapman desa bo'ldi. O'tib beraman, muammosi yo'q. Chiroyli qilib, xudo Ha, xolasa. chiroyli xudo xolasa. Lekin sifati kachavessasi udor xudo xolasa. Talabga javob beraveradi. Akalar, oyoq qo'llari uzunligi, kelishuv yaxshi. Hop, mana yerda mana ikkitasi bor. Ikkita. Bittasi bron, xotirjam keladi bunisi. Bunisi sal pastroq. Brondan pastroq. Ha, ikkovi bor. Bular ikkovini 32 million 500 ming so'mga sunnatiga o'tib beraman. 32 million 500. Ha. Lekin molda bitta baho bering. Sandal olib. Sandal ikkovi ham. Orqasi bor. Talginaqasi yo'q. O'tib beramizmi? 32 millionga Aha. obunachilarni telefon qilsa ish bitaveradi. Yana kam bor. Yana kam bor. Savdosi bor. Savdosi bor. Bu yoq. Mana ikkitasi bor mana. Mana bularni ko'rib qo'yamsiz. Vallahi qara, chiroyli. Buni puli degan odamga bir narsa deya olmayman. Mol zo'r bo'lsin, pulini qiziqib degan odamga xudo xolasa moli yoqaveradi. Qachon bo'lsa, qayerda bo'lsa. Mollarda aka ko'rishingiz mumkin. Oyoq qo'llari uzunlik. Yoshi ham yosh ikkovi. Yoshi ham. Sevgi güzelleşti do'st. Baqa yuraveramiz-chi? Mana. Vallahi. Aka ishqimiz yetdi endi jupiga. Bularni jupi 31 million so'm. 31. Sunnatiga o'tib beraman buni ham. Yana kam. Yana ozini o'tib beraman. Muammosi yo'q. 31 million so'm. Yana sunnatiga ozini o'tib beraman. O'tib ham beriladi aka. Mana buni qarangsiz, bittasi 5 qashqata. Gibrid. Mana kallarni ham ko'ring. Jonivor. Lekin etvoshi ham yaxshi akalar. Mana yenini ham ko'rishingiz mumkin. Oyoq qo'llari uzunligi mana. Bu tomondan ko'rsatib o'tamiz. Har qalay kelajagi bor narsa. Voy, xudo xolasa ertaga bormi? Buni olgan odam xudo xolasa keladi. Qidirib meni keladi xudo xolasa. Zo'r, yashang. Mana endi 10 ta qirg'izimiz bor mana xudo xolasa. Mana 10 ta bir pachka qirg'izim bor. Qirg'iziston bir alik qilib olaman, maza qilib boqaman degan akalar mana shu. Bir pachka, bir joy. Bir pachka, bir joydiki. Hammasi oq quloq olib turmush xudo xolasa. Mana mollardagi bir qator ko'ring. O'zi
molni suyagi baquvvatligini oyoq qo'llariga baho bering. Dadil narsalar. Qaysidan bilan ketdik? Bularni bir joyga sotamiz, xudo xolasa. Yo'q, emas bittalar. Buni xudo xolasa bir joyga sotamiz. Buni uyda pul saqlab o'tirganlarga xudo xolasa bir joyga sotamiz buni. Bitta varaqlab o'tkazib qo'yamiz, aytyapti. Mana, muammosi yo'q. Mana, bir dona mana bu. Mana. Birinchisiga. Birinchisi mana, ikkinchisi mana. Aha. Mana bu uchinchisi mana. Vo'jon, uchinchisi. Mana bizlar ko'ramiz, mana to'rtinchisini. Mana bu o'ta bo'lak. Mana bu undan zo'r mana. Beshinchisi. Mana. Mana sizda ozroq o'tirib olganlar, ozroq tuzalibdi, endi ko'rsatib aytib bergan yaxshi-da. Aha, qo'tir ozroq bor. Ha. Mana bular bor mana. Aka, endi O'nta buni bor-ku. Buni bir joyga olaman degan odamga 16 million so'mdan sunnatiga o'tib beraman. 160 million. Ha. Buni olaman deganga Samarqandgacha olib borib beraman. Samarqandgacha dastlab. Uni olganga 160 millionga Samarqandgacha ketdi olib borib beraman. Bitta mashinani sotdim, xudo xolasa Ammo ikkita qilaman. Samarqandgacha emas, Buxorogacha olib borib beriladi. Samarqanddagilar odammi, Buxorodagilar odammi demay qolmasin. Buxorogacha dastlabkasi ichida olib borib beraman. Savdosi bor. Chiroyli o'tib berasiz. Sunnatiga o'tib beraman. Haligi odamlarga o'xshab dastlabkani yarmini berasizmi yo'qmi? 16 million so'mdanga sunnatiga tashab beraman. Dunyo tashab bermayman. Lekin olib borib beraman. Kelishilgan narxda uyga olib borib Uyga olib borib beraman. Bizda haligisi yo'q. Xudo xolasa haligida masalan Patr bozorda 4 ta yaxshi Patr, Sanjar Patrdan Patrni olib 1 kilo qurtumini olib borib beriladi. Muammosi yo'q unisi. 10 tasini bir joyga. Bir joyga bo'lsa. Olaman degan. Endi bunday. Hop. Men endi tanlab olaman deganga, mana 5 tasi bor endi. Mana 5 tasi bo'larroqda. Hop, 5 tasi. 1, 2, 3, 4, 5 yo'l olaman deganga 16 million 300 mingga. 16 million 300. Yengil beraman buni 3 yo'lni. 5 yo'l. Hali 16,5, 16 million 800 deyish kerak yo'q. 16 million 300 mingga 5 yo'lni yengil barakasi bor. Hop, Qirg'iziston paroda buqa olmoqchi bo'lsangiz yoki boqmoqchi bo'lsangiz akalar, xudo xolasa ulgurib qoling. 16 million so'mdan bir joyga 10 tasi kamini ko'sini qilib berilar aka. Oldi qismini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa mana mollar sferada o'tishimiz mumkin. Bir oyog'ida hali defekti yo'q, kavshanib turibdi akalar. O'zi hamma shoh yorishga kelib qolgan-da, qarangda. Hamma shoh yorishga kelib qolgan. Mana bu mollarni bilgan odamlar biladi aka. Oldi qismlari. Bari bo'lak narsalar qanday. Issig'i bor, illi bor. Xudo xolasa buni boqqan odam o'z kayfini o'zi biladi. Bemalol behijra telefon qilaverasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasining umriga Alloh barakasini bersin.